Sizlarni ketib tepib dam olish qilib chiqmasa, o'zlarini bilib chiqmaysizlar. Oldinga tush. Eski do'stlar, eski do'stlar. Bu yoqqa kir. Mana ular, ko'ryapsizlarmi? Bolalar, nechinchi yilsizlar? 2015. Ye, даже kecha tuxumdan chiqqan 2015 lar o'tiribdi. Bizlar qachon o'tiramiz? Qachon o'tiramiz? O't, ikki kunga o't, master klass, o'tir. Ey, chiroqlar, bizlar ham sizlarga o'xshab bunday o'tirishimiz uchun nima qilishimiz kerak? O'rgatinglar-da. Ma, yoz ikki kunga. Endi birinchi o'rindan xotindan qo'rqmaslik kerak. Ye, yozinglar, ayniqsa senga taalluqli gap bo'ladi. Yaz. Keyin sinfdoshlar gruppasi o'qib chiqib ketman. Yozib ham turish kerak. Agar ko'rigingizda Siroj, Sardor, Bobur degan bolalar bo'lsa, toqqa chiqib bo'lmaydi. E, nimaga? Chunki ular har doim qizga pul topadi. Jo'ralariga kelganda pulim yo'q, sharoitim yo'q deb bahona qiladi. Ye, arvashchalar, tuchkasiga uryapti-ku bular. Yana birlashib toqqa chiqish uchun A yoki B sinflarida o'qigan bo'lishi kerak. D, V, G sinfda bolalar komment portlatishini ko'rasan endi birgacha. Bolalar, ozgina piyozinglar bilan uksusinglar bo'lsa, burchak qilib turinglar. Ha, dugonalarimiz bilan dam olib, shashlik yeb o'tiruvdik-da. Ye, даже ayollar dam olgan chiqadi. Bizlar qachon chiqamiz? Ye, qayga? Ey jo'ra, xafa bo'lmaysan, xotindan so'ramay chiquvdik. Tez bormasak o'ldiradi. Ha, onasini bizni kecha tuxumdan chiqqan bolalar, mayli, даже ayollar toqqa chiqib dam olayotganda biznikilar biri 60 santimetrlik xotindan qo'rqib toqqa chiqolmayapti. Ha, sinfdoshlar, qachon bizlar ham bunday bir odamlarga o'xshab dam olamiz? Qachon?